Qadrli do'stlar, sizlarga ishonchli bo'lish uchun hozir shalaka bloklarimiz juda mustahkam qilyapti. Hozir kerak bo'lsa otib ko'rsatamiz yurtdoshlar. Like bosib qo'llab. Dengiz aka tepadan ham otib ko'rsatak. E'tibor qilamiz yurtdoshlar. Mana bulogmisan bulog, mana qaranglar do'stlar. Do'stlar, boya pastdan ham ortib ko'rsatdik, tepaga chiqib akamiz mana otib ham ko'rsatyapti. Bloklarimizga 100% javob mana. Otgan blokni aylantirib ko'rsatyapti mana. Bemalol yurtdoshlar puliga arziydigan blokda. Do'stlar, sifatli blok, hamma ham pulni yerdan shipirib olmaydi do'stlar. Sifatli blok olsangiz juda yaxshi bo'ladi. 3 metr balandlikdan taylab ko'rsatdik do'stlar. Baya men o'zim ham otib ko'rsatdim, pastdan otdim. Ustakalarimiz kerak bo'lsa tepadan ham otib ko'rsatamiz deb. Mana tepadan ham tayladik blokka, hech nima qilmadi yurtdoshlar. Hozir manzil, narx, navo, razmer hammasi bilan aytib ko'rsatamiz. Kanalga like bosib qo'llab. Qadrli do'stlar, obunachilar, mana video davomida ko'rdingiz, bir shalaka bloklarimizni sinovdan o'tkazib ko'rsatyapmiz barchalaringizga ishonchli bo'lish uchun. Manzil: Samarqand viloyati Nurobod tumani, Nurbuloq shaharchamiz. Mana sanatoriyalar bor, Sag'dulla aka Qurbonov sanatoriyalarining oldida eski garajimiz bor yurtdoshlar. Shu eski garaj ichkari qismida ajoyib shalaka bloklar ishlab chiqarilyapti obunachilar. Narxlar bilan, razmerlar bilan hozir aytib o'tamiz. Kanalga like bosib qo'llab turasizlar. Video syomkalarni boshladik. Kuzatuvchilar, yaxshimisizlar? Mana bloklarimiz razmerlari 17 plus. Hammasi shunday standart. Bu yog'i ham 17. Uzunligi 37. Blokimiz sifatli, mana shu shibidan chiqyapti. Mana bu devorlarimiz qalin, mana blokni mana bu yerda o'zi 3-8 chetini qalinligi. Mana tayyor mahsulotimiz bor. Shu Nagorniyni o'ziga 3000 so'mdan olib borib beryapmiz. O'zlaringiz tushira olasizlar, biz faqat ortib olib borib beramiz. Mana KAMAZimiz bor. 500 ta, 500 tadan ziyodi 1000 ta, 2000 ta, 5000 ta farqi yo'q, olib borib beraveramiz. 500 tadan kamini o'zlaringiz olib ketasizlar. Mana blogimiz tayyor. Sifatiga hammasi zo'r. Olib borgan blogimizdan bironta sinig'i yo kartaga unaqa narsa umuman qo'shilmaydi, o'zi chiqmaydi ham. Qayerlarga dastavka bo'ladi? Dastavka shu Nagorni ichiga 3000dan dastavka qilib beramiz, olib boramiz. Boshqa joylarga kelishilgan holda olib borib beraveramiz. Joyiga qarab uzoqroq bo'ladigan, Nagorndan chetga chiqadigan bo'lsa ozroq qo'shiladi. Shunga qarab kelishib olib boraveramiz. Qadrli do'stlar, mana narxlar bilan tanishib o'tdik. Yana ham aytib o'tamiz, joyidan olsangiz 2800 dan ortish, olib ketish, texnika hammasi o'zingizdan bo'ladi do'stlar. Agar usta akalarimiz ortib berishsa 2900 dan bo'ladi. Agar o'zlari ortib olib borib berishsa 3000 dan bo'ladi. Hammasini aytib o'tamiz. Bloklarimiz sifatiga javob. Boshda otib ham ko'rsatdik. Video davomida ko'rdingiz. Ustakalarimiz kuniga 1,5-2000 qo'yamiz deyishyapti. Yurtdoshlar, eng kami 1300 ta. To'g'risini aytganimiz yaxshi deydi. Bemalol xarid qilsangiz bo'ladi. Akalar, mana Samarqand viloyati Nurobod tumani, Nurbuloq shaharchamiz sentrga yaqin joydan video syomka bo'lyapti. Qadrli obunachilar, xo'p do'stlar, videoga yakun yasaymiz. Ekrandan nominglarga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Telegram, WhatsApp hammasi ulangan, chetdan turib ham zakaz qilsangiz karta orqali tayinlashingiz mumkin pulni, yoki zakaz qilsangiz xudo xohlasa kelishib olaverasizlar, uyingizga olib borib beradi. Qolgan ma'lumotlarni telefon orqali ham olaverasizlar. Bizni kuzatishda davom etingizlar. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar.